Chilonzor tumanida avtobus urib yuborgan ayol hodisa joyida vafot etdi. Bugun 19-yanvar kuni soat taxminan ertalab 9:15larda Chilonzor tumani Baynalmenal ko'chasida Charx Kamolon mahallasi ro'parasida 36 yoshli haydovchi mikroavtobusni boshqarib ketayotganida tartibga solinmagan piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan 57 yoshli Masturani urib yuborgan. Natijada tan jarohatlari olgan piyoda hodisa joyida vafot etgan. Yo'l transport hodisasi sabablari esa aniqlanmoqda. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. O'zbekistonlik FIFA hakami Sherzod Qosimov kelishilgan o'yinlardagi ishtiroki sabab 3 yilga futboldan chetlatildi. FIFA va OFK hakami Sherzod Qosimov O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan jazoga tortildi. UEFA etika qo'mitasi Qosimovni bir qator futbol uchrashuvlarida uchrashuvga yoki uning natijasiga ta'sir ko'rsatish maqsadida kelishuvlarga qatnashgan deb topdi. Qo'mita qaroriga ko'ra, Sherzod Qosimov UEFA intizom kodeksining 544 bandiga asosan 3 yil muddatga futbolga oid har qanday faoliyatdan chetlatildi. Bu qaror UEFA tomonidan e'lon qilingan kundan boshlab kuchga kirishi belgilandi. Qayd etish lozim, Daryo sentyabr oyida Qosimov Superliganing 4 o'yinidan chetlatilgani, biroq bu haqda rasmiy bayonot berilmagan haqida yozgan edi. Keyinchalik FIFA hakami bu xabarni mutlaqo yolg'on deb atagandi. Eslatib o'tamiz, UEFA etika qo'mitasi 2020-yilning noyabr oyida yuqoridagi bandga ko'ra bir qator hakamlarga jazo choralarini qo'llagandi. Xususan FIFA OFK hakami Jasur Muxtorov 5 yilga, UEFA hakami Temur To'xtasinov 1 yilga va UEFA hakami Asker Najafaliyev esa 2020-yil mavsum oxirigacha futbolga oid faoliyatdan chetlatilgan edi. Samarqandda qurilishi bitmagan xonadonda 20 ta gaz baloni portlab ketdi. 18-yanvar kuni kechki payt Samarqand tumanidagi hali bitmagan xonadonlardan birida kuchli yong'in kelib chiqdi. Ma'lum bo'lishicha u yerda gaz to'ldirilgan 20 ta maishiy gaz balon portlagan. Hodisada hech kim jabrlanmagan. Qashqadaryoda yo'nalishli taksi sifatida Damaslar faoliyatiga qachon ruxsat beriladi? Qashqadaryo viloyati transport boshqarmasi bo'limi boshlig'i Ozod Xayitov nega yo'nalishli taksilar qatnovida Damas rusumli mashinalarga ruxsat berilmayotgan haqida ma'lumot berdi. Kunda respublikamiz bo'yicha hozir ko'chadagi haydovchining fikricha Damaslar yo'lga qo'yilmaydi. Unda hech qayerda topshiriq ko'rsatma yo'q. Hozir bitta Respublika O'zbekiston Respublikasi koronavirusni kirib kelishi va tarqalishini oldini olish bo'yicha respublika maxsus komissiyasi faoliyat ko'rsatib turibdi hozirgacha. Shu komissiya tomonidan qabul qilingan respublika komissiyasi tomonidan qabul qilingan 45 sonli yig'ilish bayonida belgilangan vaqtinchalik Damaslar faoliyatini to'xtatib turibdi. Damaslar faoliyati respublika bo'yicha. U masalan bu degan jamoat transport sifatida Damaslar bundan keyin ishlamaydi yoki umuman yo'l qo'yilmaydi degani emas. Shu narsaga e'tibor qaratish kerak. Vaqtinchalik masalan tartib komissiyaning qarori bilan hozirgi kunda masalan to'y tadbirlar, boshqalar cheklovlar vaqtincha bo'ldi. Xuddi shunday narsa bu ham. Damaslar faoliyati vaqtincha cheklab turibdi. Uni xalqimizdan ham, haydovchilarimizdan faqat to'g'ri tushunishlarini iltimos qilib so'raymiz. Demak, maxsus komissiya qarorida ruxsat berilsa, Damaslar yana qarshi shaharda harakatlanadi. Faoliyat yuritadi. Hozir qanaqa cheklov bo'lmaydi transport boshqarmasi. Hozirgacha hech qanday cheklov yoki ko'rsatma yo'q hech qayerda. Masalan, viloyatimizda hech qaysi chegarasida Damaslar ishlamaydi bundan keyin degan topshiriq ko'rsatma yo'q. Hozir aka, viloyat hokimi o'rinbosarining butun to'dasiga qonuniy jazo ko'rish kerak. Shavkat Mirziyoyev. Prezident Shavkat Mirziyoyev 15-yanvar kuni Toshkent shahri tumanlarining hokim va sektor rahbarlari, Yunusobod tumani mahalla raislari ham yoshlar bilan muloqot qildi.
Daryo muxbiri Mirolim Sajonovning xabar berishicha, davlat rahbari poytaxtdagi tuman hokimlarga topshiriq berarkan, ular o'zini qiynab ishlashi, xalq ishonchini qozonishi zarurligini ta'kidladi. Menga natija kerak, qattiqroq natija. Banker, moliyachi va soliqchi ham mahallachiga kirib boradi. Bosh vazir o'rinbosarlari yo'nalishlar bo'yicha tumanlarga bo'lingan. Ular hamma savollarga javob beradi. Xudoga shukr, pulimiz ham, kreditimiz ham, imkoniyatimiz ham bor. Faqat halollik kerak. Xalqqa halol porasiz xizmat qilsangiz, natijasi ham barakasi bo'ladi. O'g'irlasalaringiz baribir yetib boradi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Prezident Jizzax shahridagi qulab tushgan bino voqeasiga mas'ul bo'lgan mansabdorlarga albatta qonuniy chora ko'rilishi lozimligini qayd etdi. Bu bo'yicha bosh prokurorga nazoratga olish topshirig'i berildi. Jizzax viloyat hokimining qurilish bo'yicha o'rinbosari bizning siyosatimizga xiyonat qilgan. Buni hamma bilishi lozim. Uning butun to'dasiga qonuniy jazo ko'rish kerak. Sholi kurmaksiz bo'lmaganidek, baribir eski zamonni qumsagan noinsoflar ham bor. Ular erkinlik, ochiqlik siyosatini tushunmaydi, dedi davlat rahbari. Eslatib o'tamiz, 10 yanvar kuni Jizzax shahrida yangi qurilayotgan ko'p qavatli uyning bir qismi qulab tushgan edi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi va bosh prokuraturaning qayd etishicha, voqea oqibatida tan jarohat olgan va halok bo'lgan fuqarolar bo'lmagan. Ma'lum qilinishicha, qulab tushgan bino yonidagi 6 qavatli inshootning ham poydevorlarida cho'kish alomatlari kuzatilgan bo'lib, hozirda u xavfli holatda turibdi. Halokatni o'rganish maqsadida bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov boshliq hukumat komissiyasi tuzildi. Shuningdek, mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruv natijasiga ko'ra, Jizzax viloyati qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining 207-moddasi, ya'ni mansabga sovuqqonlik bilan qarash bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 50, 100, 200 va 500 so'mlik pullar haqida yangilik. O'zbekistonda eski namunadagi 50, 100, 200 va 500 so'mlik banknotlar va tangalarni amaldagi pul belgilariga almashtirib berishning oxirgi muddati 2022 yil 1 yanvar etib belgilandi. Bu haqda Markaziy bank axborotida aytilgan. Qayd etilishicha, aholi qo'lida hanuz ma'lum miqdorda eski namunadagi 50, 100, 200 va 500 so'mlik tangalar va banknotlar saqlanib qolmoqda. Markaziy bank boshqaruvining 2021 yil 9 yanvardagi yig'ilishida eski namunadagi 50, 100, 200 va 500 so'mlik banknotlar va tangalarni Markaziy bankning hisob-kitob kassa markazlari tomonidan amaldagi pul belgilariga almashtirib berishining oxirgi muddati 2022 yil 1 yanvar etib belgilash to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Qo'lingizda qolib ketgan eski namunadagi 50, 100, 200 va 500 so'mlik tangalar va banknotlarni 2022 yilning 1 yanvariga qadar Markaziy bankning joylardagi hisob-kitob kassa markazlariga muomaladagi pul belgilariga almashtirib olishlari mumkinligi ma'lum qilamiz, deyiladi xabarda. Eslatilishicha, O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining eski namunadagi 50 va 100 so'mlik tangalarni, shuningdek 50, 100, 200 va 500 so'mlik banknotlarni ayirboshlash hamda muomaladan qaytarib olish tartibi to'g'risidagi nizomga asosan 1997 yil namunasidagi 200 so'mlik, 1999 yil namunasidagi 500 so'mlik banknotlar 2020 yil 1 iyuldan qonuniy to'lov vositasi sifatida o'z kuchini yo'qotgan. Ularning o'rniga 2018 yildan buyon 200 va 500 so'mlik tangalar doimiy ravishda muomalaga chiqarilib borilmoqda. 2020 yil 1 iyuldan buyon ushbu namunadagi banknotlar, shuningdek 50 va 100 so'mlik tangalar va banknotlar faqat Markaziy bankning hududiy bosh boshqarmalari, hisob-kitob kassa markazlari tomonidan qabul qilinib, muomaladagi pul belgilariga almashtirib berilmoqda.